Assalomu alaykum qadrli YouTube kuzatuvchilari va bizni kuzatgan obunachilarimiz, efirda Dima Inventor, xudo xolosa Turbagiv stanogimiz. Namangan viloyati, Namangan shahriga qarab yo'l olyapti. Ustida o'sha arka bukadigan ekzemplyarlarimiz, kalso bukadiganimiz, deko, Milano, divan, deko divan holati va xontaxta qolipi, hamma narsalari eng asosiy to'qilgan obrazdan bitta. Stanogimizni chiqarish figuralari jami 4 xil dizayndan iborat. Xullas Astaqangi tayyor obrazdan bitta berib yuboryapmiz. Akalar o'zlari kecha ketishdi, to'g'risi gap. Bu o'sha chiqarish fasonlarini, atletkalari. Xullas, mabodo stanoklarga zakaz bermoqchi bo'lsalaring, bemalol telefon qila olasizlar. Aloqa nomerlarimizni, telefon nomerlarimizni opisaniyasiga yozib qoldiramiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Video foydali bo'lgan bo'lsa, like tugmasini bosib, qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddamiz. Eng asosiysi o'sha chiqarish figuralarini ham chizmalarini berib jo'natyapmiz.